Agar sizda bo'yinda, qo'ltiq ostida, son sohasida qorayishlar bo'lsa, bu teri kasalligi emas. Bu organizmni ichki signali hisoblanadi. Bu holat meditsinada akantozis nigricans, chorna akantoz deyiladi. Ya'ni terini shu joylarida qora chiziq paydo bo'ladi. Buni kelib chiqishiga sabab insulinni balandligi, insulinni rezistentlikni borligi va ortiqcha vazn. Aynan insulinni retseptorlari bu yerda juda ko'plab bo'ladi va teri bir-biriga ishqalanganligi va namlik ko'pligi hisobiga bu yerda qora melanotitlarga javob beradigan retseptorlarning ko'pligi. Agar insonda ortiqcha vazn va kam harakatlilik bo'lsa, insulin rezistentligi kuchayadi. Bu liniya qora akantozga aylanadi. Bunga krem qilsangiz ham, skrab qilsangiz ham tashqi tomondan ta'sir qilib buni yenga olmaysiz, chunki avvalo ichki holatimiz bilan ishlashimiz kerak. Bunaqa liniya nigrikansi bor insonlarda metabolik sindrom bo'ladi, ya'ni qondagi qand miqdorining o'zgarishi, insulinga rezistentlik, davleniyaning oshishi, qondagi yomon yog'larning ko'payishi bilan kechadi. Yechim sifatida siz avvalo vazningizni kamaytirishingiz kerak birinchi navbatda. Siz agar yilida 5-10% vazningizni ketkizsangiz va jismoniy faolligingizni oshirsangiz hamda to'g'ri ovqatlansangiz, bu liniya ketishni boshlaydi. Chunki teridagi hujayralar 24-48 kunda qayta tiklanadi. Insulin joyiga keldi, vazningiz tushdi, bu liniyalar ham oqarishni boshlaydi. Lekin birdaniga emas. Shunda siz kremlardan foydalansangiz bo'ladi. Undan oldin qilganingizni baribir foydasi yo'q. Agar sizning ham bo'yningizda, qo'ltiq ostingizda shunaqa qorayishlar bo'lsa, darhol vrachga murojaat qiling. Chunki bu holatda sizda prediabet holati bormi, yo'qmi, diabetni o'zi shakllanganmi, yo'qmi bilish kerak bo'ladi. Konsultatsiyaga yozilish uchun ushbu raqamlarga qo'ng'iroq qiling.